asosiy ustimiz 34-chi psixologik adammiz. Kasalxonamizdan bir odam qochgan. Hozir telefonlarni so'rab, odamlarni telefonni olib qo'yotgan ekan. Ikkita joydan biz tushib topolmayapmiz. O'zi Umrboymayni ikkita odam o'ldirgan. Eshitib ko'rib qolsangiz, telefon qilsangiz, iltimos qilaman, nomerimni yozasiz yoki ehtiyot bo'ling. Brat, telefoningizni bitta zo'rroq qo'ysam bo'ladimi? Brat, bitta zo'rroq qo'ling. Брат, ты золо коли! Брат, ты золо коли! Брат, ты золо коли! Брат! Это золо коли! Это золо коли! Брат! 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 Это золо коли! Брат! Брат! Брат!